Xo'sh, demak, hamma xabari bor. Ozidaxonim Nursaidova O'zbekiston xalq artisti yaqinda o'zlarining navbatdagi jonli ijrodagi konsertlarini beryaptilar. 100% jonli ijrodagi, to'g'rimi? Har doimgidek. Endi mana shu konsertdan, fursatdan foydalanib Ozodada yoshlarga vizit tashlabsiz-a? Ha? Shuni bekor qildingizmi deyman. Nimaga? Yoshlar orasida bor-ku jonli ijrochilar. Qani ko'raylik. Ko'raylik agar vizit tashlasak. Yo'q, ko'raylik deysiz-ku, ertaga hop chiqadi. Men ish olaman. Chiqadi. Mavoda sizdan zo'r etvorsa nima bo'ladi mavodasida? Yo'q, men jon deyman. Qani bormi zo'r etadigan? Xo'p, qaranglar bo'lmasa, jonli ijrochilar, yoshlar. Demak, sizlar shu video olinglar. Ozdapani profillarini belgilanglar. Mayli, menikini ham belgilanglar. Ozdapa tanlaydilar. Eng zo'rini sahnaga olib chiqadilar va konsertda qatnashtiradilar va jonli ijroda Ozoda Nursaidova O'zbekiston xalq artisti bilan birga bir tashlashasiz. Mana shu dipsa qilayotgan joyimizda Alisherni ko'rib qoldim. Alisher har doim jonli ijro uchun jonini beradi. Har doim jonli ijro, hey bolalar jonli ijro deb jon kuydiradigan bir san'at ahlini eng birinchilaridan desam bo'ladi, yosh pokoleniyaning ichida. O'shancha shunaqa desam, opam, mana men aytaman yoshlarga. Bor dedim. Men ishonaman. Men hech ko'rmayapman hozir. Bor ko'rasiz. O'sha men coverchilik. Endi coverchilik katta san'atkor bo'lib ketishdi, lekin farqi yo'q. Coverchilar ham bari hali yosh san'atkor hisoblanadi. Coverchilar yoki top muzikchilar bemalol va undan tashqari jonli ijroda aytadigan yoshlar agun. Qiyinlarini tanlaganman. Ya qiyinlikka qiyin. Ashulalar уже tanlangan. O'sha ashulalarning ro'yxatini beramizmi biz shunda? Faqat o'sha ashulalarni ijro etish kerak. Qiyin ashulalarni tanlagan. Mabodo Ma'murjon Zohid qo'shig'idan kuylayman deb qolsangiz. Mayli. Urvorasiz uni. Urvoraman. Xullas yoshlar, hurmatli jonli ijrochilar. Mana shu ro'yxat beriladi. Mana shu qo'shiqlarni sizlar videoga oling. Jonli ijroda faqat etasizlar. Bu narsani Ozdapa menimcha bir deganni farqlab oladilar. Fonogrammami boshqami qo'yasizlar, atmetga qilasizlar. Eng zo'rini shak shubhasiz bu yerda hech qanaqa tanish bilishchilik boshqa narsa bo'lmaydi. Toza bo'ladi. Eng zo'r jonli ijro etgan yosh iste'dod egasi Xalqlar do'stligi san'at saroyida 4000 ta tomoshabin guvohligida har bir seansda jonli ijroda O'zbekiston xalq artisti Ozoda Nursaidova bilan birga o'zi kontrol qiladi. O'zi har bittasini kontrol qilaman. Bo'ldi, kontrol qilaman. Va men sizlarga ishonaman, xudo xolasa. Qaranglar. Mana qaranglar. Uyalib qolmang lekin. Tutamiz zo'rlarini. Vasila yoshlar. Rahmat, gap.